Bolalar mashinasi Jeep 1122 pikap mashinasini hozir sizlar bilan birga tayyorlaymiz. Mashinalar narxi bilan haydovchi bolajon Telegram kanalida tanishing. 2 yoshdan 7-8 yoshgacha bolalarni sig'dira oladigan ushbu 1122 Jeep mashinamiz 70-80 kilo atrofida yuk ko'taradi. Bu mashinamizning ballonlari yumshoq rezinaviy ballon bo'ladi. Sidenalari eko koja sidenada bo'ladi. Old orqa chiroqlar ham yonib turadi. Bundan tashqari orqada pikap uchun yuk tashish uchun joyi ham mavjud. Mashina juda ham sifatli chiqqan. Ikkita motor bilan orqa ballonlari tortadi. Katta motor bo'lganligi uchun 70-80 kilo atrofida yuk ko'taradi. Bundan tashqari mashinamizda tepadagi chiroqlari ham yonib turadi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Telefon raqamlarimiz 99 kodi bilan 877 haydovchi bolajon Telegram kanali orqali boshqa mashinalarimizni ham kuzatinglar va 1122 mashinamiz Sirdaryo viloyatiga chiqib ketadi. Mashinalar narxi bilan haydovchi bolajon Telegram kanalida tanishing.